Voy, Po'latboyevich kelibdi-da. Ha, Po'latboyevich kelibdi. Tinchlikmi adash, tinchlikmi. Ha, adash, atiga mashinani surtmagan degina. Surtib o'tib kaynimizdan chiqina adash. Biz sinibga chiqashtirayli. Ha, ma'qul. Ha, İlyar bek yavaş gapimni anglaydi degina adash. Shundan uningga bek amroq. Savaqdaşlar. Sizlarning to'liq 2-yillik hayotinglarni oxirlashay deb qoldi. Sizlarga mush mavsumliq eng oxirgi bir qatimliq topshiriq beray. Tasavvuringlarni bay qilib 20 yildan keyingi men temisida bir parcha maqola yozib kelinglar. Mush mavsumni muvaffaqiyatli bitirishinglarga tilakdoshman. Undaq bo'lsa darsdan tushsanglar bo'ladi. Po'lat sen qilib qol. Po'lat, sen bu mavsumda bir qatimni topshiriq ishlamabsan. Bunda qilma. Agar bu qatim yana ishlamsang, ota-onangni boshlab kel. Men ular bilan paranglashib baqay. Ma'qul. Ha. Darsdan hozir tushdim. Konni joyda saqlayman. Xo'sh. Hey, doim shunda qilamsiz odamni saqlab deb. Hozir soat necha bo'ldi? Uydan chiqib mashina to'sib kelib bo'g'ichi kechikib qaptiman shu. Hey, mashina menda botursa, nima haqni mashinasini to'sib yurisiz deyman. Sizni ovora qilmay deb. Xush kelibsizlar. Sultan huzuringlarda. Hey, men qachongacha sizni sarandak izlab yurayveraman. Uyingizdan oldiq bos yo chiqmaydi ekansiz. O'tganki ishdan keyin opam uydan chiqilib qo'ymayotdi. Men opangizga deb qo'ying qarang. Mening askiligimni sizmi o'qisiz, opangizmi o'qidi deng-a? Endi moshunda qilaversa, uyingizdan ep qochaman. O'tab bering, sarang. Ha, qarab ketdingiz. Qo'sqingiz to'ymadimi nima? Yo'q, men keyin shunday restoran aslamkan deyman. Keyin dadamning shirkati men qoldi deng-a? Shu chog'da shirkatning ayol xo'jayini bo'lasiz. Qamlashmagan. Hey, nima dedim? Qamlashmagan dedim. Gaping bor o'xshamamdi? Gapim bor. Turib tur, ha? Ya dash. Ma cho'ng kuchning oldiga bir kila. Ma yerda birsi bak cho'ng so'zlaydi. Gapini anglab baqayli. Ha, saqlayman adash. Gapingni hozir anglayman. Uqdingmi? Ko'rmas, gapimni hozir anglab qolsan. Shundaqmi? Po'lat bo'ldi qiling-a. Ey, ishingizni qiling siz. Ha, tinchlikmadash. Mana shu.
Ha, ko'rdingmi? Ko'rib qolasan degandim-ku. Әмді келдіңма, балам? Ha, Тоқтығына. Bir iş boldu mu nime? Çırayın başqaça turduğu. yo'q. Tamaq yedingmi? Ha. Vay. Ha, men hozir uyda. Yo'q, hech qisi yo'q. Haras, muallim bergan bir topshiriq bor dedigina, bir maqola. Shuni menga bir yozib bera. Temismi? Ha, 20 yildan keyingi men. Ha, xo'shamisa. İlgar? Ha, turdingmi? Adaş bu nemish? Nemish bo'lib ketdi? Mening uyimchi. Bu biz 20 yildan keyingi vaqt, adash. Nima? 20 yil? 20 yil o'tib ketdimi? Yo'q, ishonmayman. Hargiz ishonmayman, adash. Po'lat! Ey, Po'lat! İş bor? Hey, ish bor! Saqlatib etmagandiman? Voy yoqay. Hey, kim o bu? Ha, men yo'ldoshi. Sen sirti boshqalar bilan ish boshlatish berdingmi? Biz xeyli birala to'y qilib bo'lgan. Hey! Ey! Mening mashinam. Mening
Ey İlyar, mening faqat ishongim kelmayotidi adash. Nima ish bo'lib ketdi bu? ishlar men degandek qara. Dadang tugab ketgandan keyin sen uydagi hammani hashlab ko'kka so'rib tugatding. Hozir bizning uydagini yeb, bizning uydagini ichyapsan. Qachongacha mushundoq yursan? Ey! Har qaysing mushundaq ishlamay o'ltirishamsan? Agar yan ishlamay o'ltirsang, bugungi mashim olim deb ham xiyol qilma. Hey, nimani bilmaysan, nimani? Boshni. Ha? Nimani bilmaysan? Bilmay paqaqini. Po'lat, bo'ldi qiladash. Tur, ha? Yo'q. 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 Ishonmayman. O'g'lim, Po'lat, Yo'q. nima bo'ldi? Qori bisib qopti. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Ha. Undaq bo'lsa nashta qilib maktabingga mang'in bolam. Ma'qul opa. To'ydim. Opa, men mangdim. O'g'lim, to'xtag'ini. Yo'lda diqqat qilgin bolam. Ma'qul opa. Allohga omonat. Allohga omonat. Tova. Odam degan ajoyib tush ko'rdi ekan. Bu men uchun tushli emas, balki bir o'zimni tunutgan signal bo'ldi. O'zimni ko'rgandek bo'ldim. Mana tushimdagi ishlarning hammasi reallikda yuz berdigandekli tuyuldi. Bu tush meni sagitdi. Haqiqiy o'zimni topgandek bo'ldim. Men shuni cho'nqur his qildimki,
hayotimizda nima ishlarning yuz berishini tasavvur qilib bo'lolmaydi ekanmiz. Ba'zilar kelgusi hayot uchun to'xtovsiz kurash qilsa, yana ba'zilar kibrning quli bo'lib ketadi ekan. Shundaqmi kunlar keladi. Odam o'zining qilgan xato ishlari uchun o'z vijdon soti oldida sudlanadigan. Yaxshi ish javobsiz, yomon ish jazosiz qolmaydi. Ko'ringan tog' emaskan yiroq. Bu hikmat men uchun bo'ldi bir saboq. Aylanib oldimga kelgandi mening, tan berib anga men o'ylandim uzoq.